qiliqni qilib yana makr ko'zlab. Senga kimlar osilmadi ichki ishlar? To'zib ketgan zamonadan tartib izlab, xoring hech bosilmadi ichki ishlar. Yo'lda halokat qilsa sen balogardon, jonga jarohat qilsa sen balogardon, kayfda falokat qilsa sen balogardon. Bu jumboqlar yechilmadi ichki ishlar. Qoidaga bo'ysunmagan oliftalar, jabrdida yasab o'zdan karnaychalar, bir top shoqol to'da bo'lib sherni talar. Arslon ortga chekinmadi ichki ishlar. Quyosh tikka kelgan paytda sen xizmatda, qor izg'irin yelgan paytda sen xizmatda, hamma bayram qilgan paytda sen xizmatda, senga orom sezilmadi ichki ishlar. Aya, assalomu alaykum dadajon. Salom qizalog'im. Dadajon, bugun erta kelaman degandingiz, parkka boramizmi? Bugun ishdan kechroq bo'shayman. Parkka dam olish kuni boramiz, xo'pmi qizim? O'tgan hafta ham shunaqa deb ishdan bo'shamadik. Shukr bunda senga havas qilganlar bor. Har yil minglab shu formani kiyganlar bor. Rahmat aytib kimligingni bilganlar bor. Yurt qo'rg'oni buzilmadi ichki ishlar. Yo'l chetida turgan o'sha zobit sensan. Ne bo'lsa ham qasamida sobit sensan. Masjid poylab tong ottirgan obid sensan. Dildan umid uzilmadi ichki ishlar. Gapirmaysan boshqalardek baland parvoz. Sen haqingda tuhmatlar ko'p, maqtovlar oz. Ko'ngil uchun tutib bir bor qalam qog'oz. Nomingga she'r yozilmadi ichki ishlar. To'zib ketgan zamonadan tartib izlab, xoring hech bosilmadi ichki ishlar. Xoring hech bosilmadi ichki ishlar. Xizmat vazifasiga otlangan xodim yerta bilan uydan chiqqandan keyin sog'-salomat bola chaqasini bag'riga o'z oyog'i bilan kirish nasib etsin deb duo qilaman.